Assalomu alaykum hammaga. Bugungi videomuz dunyo yangiliklari va O'zbekistondagi yangiliklar haqida bo'lib o'tadi. Videomizni oxirigacha ko'ringlar va like bosinglar. Braziliyada dahshatli suv toshqini va ko'chkilar bo'lib, odamlar va mashinalarni oqizib ketdi. Natijada 60 kishi halok bo'lgan. Koreyalik missionerlar nega o'zbekistonlik migrantlardan darg'azab bo'lgan edi? Avval xabar qilganimizdek, bugun 30 yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Strategik va mintaqalar aro tadqiqotlar institutida diniy e'tiqod erkinligining kafolatlari, ochiq fuqarolik jamiyatining muhim asosi mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Suhbatda turli diniy konfessiya vakillari, Ichki ishlar vazirligi, Tashqi ishlar vazirligi, Adliya vazirligi, Din ishlari bo'yicha qo'mita, diplomatik korpus vakillari, strategik va mintaqalar aro tadqiqotlar instituti mutaxassislari va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Tadbirda qatnashgan Sof.uz muxbirining xabar berishicha, spikerlardan biri o'zbekistonlik yoshlarning yot g'oyalar ta'siriga tushib qolayotgani va ko'pincha chet elda sodir bo'layotgani haqida gapirdi. Masalan, Janubiy Koreyaga ishlash va o'qish uchun borgan bir qancha yigitlar xristian missionerlaridan yashash va o'qish uchun ma'lum miqdorda pul olib turishgan. Albatta, ularning dinini qabul qilish evaziga. Keyinroq migrantlar qaytadan musulmonchilikni qabul qilishgan va ular bilan aloqani uzishgan. Bu esa o'z navbatida missionerlik faoliyati bilan shug'ullanuvchilarni darg'azab qilib, ish katta janjalga aylangan. Koronavirus endi Rossiyada. Rossiyaning Voronezh oblastida koronavirusdan shubha qilingan bemorlarni kasalxonaga yotqizish videosi paydo bo'ldi. Voronezh oblasti Sog'liqni saqlash boshqarmasi vakillari shunday bayonot bergan. Epidemiologik hushyorlik doirasida o'tkir respirator virusli infeksiyalari bo'lgan ikkita bemor kasalxonaga yotqizildi. 55 yoshli ayol va yaqinda Xitoy Xalq Respublikasidan qaytib kelgan 35 yoshli erkak. Kasalxonaga yotqizish paytida epidemiyaga qarshi maxsus uskunalar, maxsus tez yordam mashinasi, izolyatsiya moduli va tegishli tibbiy jihozlar qo'llanilgan. Ayni paytda barcha kerakli tekshiruvlar o'tkazilmoqda. Avval xabar qilganimizdek, bugun 30 yanvar kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Strategik va mintaqalar aro tadqiqotlar institutida diniy e'tiqod erkinligining kafolatlari, ochiq fuqarolik jamiyatining muhim asosi mavzusida davra suhbati bo'lib o'tdi. Suhbatda turli diniy konfessiya vakillari, Ichki ishlar vazirligi, Unda AQSh elchixonasi xodimiga quyidagicha savol berildi. O'zbekiston xalqaro hamjamiyat tarafidan diniy erkinliklar cheklangan davlatlar ro'yxatida ekanligini qayd etdingiz, lekin bugungi suhbatda faqat yaxshi tarafga o'zgarishlar bo'layotgani haqida gapirishdi. Sizningcha bizda diniy huquq erkinliklarni cheklanishini nimalarda ko'rishimiz mumkin? AQSh elchixonasi vakili savolga bular diniy tashkilotlarni ro'yxatga olish bilan bog'liq deya javob berdi. Muxbirning faqat shu bilanmi degan savoliga elchixona xodimi yo'q, yana boshqalar ham bor deb javob berdi. Shundan so'ng Strategik va mintaqalar aro tadqiqotlar instituti bo'lim boshlig'i islomshunos Baxtiyor Bobojonov muxbirga siz nimaga shama qilayotganingizni tushunib turibman. Malika bozoridagi yigitlarni olib kirib soqollarini majburiy olishganini nazarda tutayotgan bo'lsangiz, bu juda yomon va sharmandali ish edi. Bu ishni qilganlar o'shandayoq jazolangan. Hammada ham xato va kamchiliklar bo'ladi deya qo'shimcha qildi. O'zbekistonda migrantlarga uy ajratish tartibi belgilandi. Hukumat qarori bilan uy-joy sharoitlarini yaxshilashga ehtiyojmand mehnat migrantlariga ko'p kvartirali uylardan xonadonlar ajratish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Bu haqda Huquqiy axborot Telegram kanali xabar berdi. Qaror bilan tasdiqlangan nizomga muvofiq uy-joylar imtiyozli ipoteka krediti asosida har yili tumanlardan belgilangan tartibda ajratiladi. Uy-joy ajratish
tasdiqlash quyidagi bosqichlarda amalga oshiriladi. Ariza beruvchi talabgor sifatida yozma tavsiyani olish uchun talabgorlarni tanlash bo'yicha komissiya raisiga doimiy yashash joyi bo'yicha hujjatlarni va so'rovnoma arizani taqdim etadi. Komissiya hujjatlarni 15 ish kuni ichida ko'rib chiqadi. Komissiya arizani ko'rib chiqishda uy-joy sharoitini yaxshilashga ehtiyojmand mehnat migrantlarini qator ijtimoiy mezonlar asosida aniqlaydi. Arizani ko'rib chiqish va uy-joy sharoitini o'rganish natijasida komissiya yozma tavsiya berish yoki yozma tavsiya berishni rad etish to'g'risida qaror qabul qiladi. Yozma tavsiya bergan talabgorlar dastlabki shartnomalarni tuzish uchun injiniring kompaniyasi filialiga murojaat qiladi. 2020-yil dasturlari doirasida uy-joy sharoitlarini yaxshilashga ehtiyojmand mehnat migrantlari uchun ipoteka kreditlarini ajratish bo'yicha imtiyozlar davri 1 yil. Kreditdan foydalanishning birinchi 5 yili davomida har yili foiz stavkasini qat'iy belgilangan 7% dan qayta moliyalashtirish stavkasi darajasigacha 1 me'yorda oshib boradigan stavkada va keyingi davrda qayta moliyalashtirish stavkasida belgilanadi. Eslatib o'tamiz, Prezidentning 2019-yil 20-avgustdagi farmonida uy-joy sharoitlarini yaxshilashga ehtiyojmand mehnat migrantlariga 2020-yilda uy-joylar qurilishi bo'yicha davlat dasturlarining ijrosi doirasida ko'p kvartirali uylardan 3462 ta xonadon ajratilishi belgilangan. O'zbekistonlik xizalakni Rossiyadan haydab solishdi. Moskvadagi Zyuzino tumani sudi o'zbekistonlik 23 yoshli xizalak Rustamni mamlakatdan haydab solish haqida hukm e'lon qildi. Ammo Rustam vataniga qaytishga qo'rqadi. Sababi uni xizalakligi bois O'zbekistonda yo turmaga qamashadi yoki qiynoqqa solishadi. 2019-yil oxirida Rustam Rossiya muhojirlar bilan ishlash idorasiga siyosiy panoh so'rab murojaat qilgandi. Ammo 2020-yil avvalida bu idoradagilar uning murojaatini inkor etishdi. Sud esa Rustam muhojirlik talablarini qo'pol tarzda buzgan, Rossiyada qonunga xilof ravishda yashab kelgan deb hisobladi va yuqorida ta'kidlanganidek, uni mamlakatdan haydab solish haqida hukm chiqardi. Rustamning advokati tez orada apellyatsiya sudiga murojaat etishni rejalashtirgan. Paxtachidagi maktabda o'quvchilarni jazolash uchun sovuqqa olib chiqib qo'ygan o'qituvchiga chora ko'rildi. Samarqand viloyati Paxtachi tuman xalq ta'limi bo'limi 28-yanvar seshanba kuni ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilingan nima bechora bolalarni sovuqqa olib chiqib jazolash endi yangi trendga aylandimi? Bu noto'g'ri postiga munosabat bildirdi. Joriy yilning 28-yanvar kuni Paxtachi tuman xalq ta'limi bo'limi tasarrufidagi 28-umumiy o'rta ta'lim maktabidagi holat aks etgan nima bechora bolalarni sovuqqa olib chiqib jazolash endi yangi trendga aylandimi? Bu noto'g'ri mazmunida ijtimoiy tarmoqlarda video material tarqaldi. Ushbu holatga aniqlik kiritish 28-umumta'lim maktabi pedagogik jamoasi faoliyatida yo'l qo'yilayotgan kamchiliklarni muhokama qilish maqsadida Paxtachi tuman hokimligi, xalq ta'limi bo'limi mas'ul xodimlari, tuman nuroniy jamg'armasi, Guliston mahalla fuqarolar yig'ini faollari hamda maktab o'qituvchilari, o'quvchilarning ota-onalari ishtirokida yig'ilish tashkil etildi. Ma'lum bo'ldiki, haqiqatdan ham ushbu umumta'lim muassasasi boshlang'ich sinf o'qituvchisi o'quv binosining 2-qavatidagi sinfxonalardan birida dars mashg'uloti o'tish davomida tartibsizlik qilgan o'quvchilarga tanbeh berish maqsadida sinfxonadan zalga chiqaradi. O'qituvchi bolalarga tanbeh berib, ularni yana sinfxonaga olib kirgan. Yig'ilishda o'quvchilarning ota-onalari tomonidan o'qituvchining xatti-harakatlariga e'tiroz bildirilmadi. Aksincha, ota-onalar farzandlarining sho'xligini tan olib, o'qituvchining mehnatidan minnatdor ekanligini aytdi. Biroq o'qituvchining o'quvchilarga nisbatan qattiqqo'llik qilgani, vazifasiga nisbatan e'tiborsizlik qilgani uchun unga intizomiy jazo chorasi qo'llanildi deyiladi xabarda. Xitoy Uxandagi o'zbekistonliklarni bermoqchi emas. Avvalroq O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi Xitoydagi o'zbekistonliklar istagan vaqtda vatanga qaytishi mumkinligi, buning uchun barcha sharoitlar yaratilganini ma'lum qilgandi. Oradan ko'p o'tmay Tashqi ishlar vazirligi navbatdagi bayonot bilan chiqdi. Unga ko'ra rasmiy Pekin chet elliklarning mamlakatdan chiqib ketishiga qat'iy cheklovlar o'rnatgan. 27-yanvar kuni O'zbekiston
elchisi Baxtiyor Saidovning Xitoy Xalq Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi Yevropa va Markaziy Osiyo departamenti direktori Sun Linsizyan bilan suhbati bo'lib o'tgan. Suhbatda chet el fuqarolarining Uxan shahridan evakuatsiya qilish bilan bog'liq masalalar muhokama qilingan. Xitoylik diplomat mamlakat hukumatining koronavirus tarqalishini chegaralash hamda infeksiyani profilaktika qilish va davolash borasida ko'rayotgan har tomonlama choralari to'g'risida ma'lumot bergan. Xitoy tomoni hozirda mamlakat hukumati chet el fuqarolarini Uxan shahridan evakuatsiya qilish masalasini ko'rib chiqmayotganini yana bir bor tasdiqlagan va epidemiyaning ehtimoliy tarqalishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida karantin rejimining butun davri yakunlanmaguncha O'zbekiston fuqarolarini olib chiqib ketmaslikni so'ragan. Hozirda Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti bosh direktori boshchiligidagi ishchi guruhi Xitoyda bo'lib turibdi. Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti bosh direktori ham chet el fuqarolarini evakuatsiya qilishning maqsadga muvofiq emasligi to'g'risidagi tashkilot murojaatini ma'lum qildi. Xalqaro jamoatchilikni xotirjamlikni saqlash va yolg'on xabarlarga ahamiyat bermaslikka chaqirdi. Tashqi ishlar vazirligi yanvar oyida Uxan shahridan vatanga qaytib kelgan o'zbekistonlik talabalardan zudlik bilan O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi sanitariya epidemiologik osoyishtalik agentligiga murojaat qilishlarini so'raydi. Xitoyda koronavirusni qasddan yuqtirayotgan shaxslarga jazo chorasi qo'llaniladi deb xabar bermoqda Sputnik nashri. Mintaqadagi jamoat xavfsizligi boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra, Xubey provinsiyasi hukumati karantindan bosh tortayotgan, shuningdek, odamlarga virusni ularga qasddan yuqtirish uchun tupurayotgan yangi tipdagi koronavirus tashuvchilarini jinoiy javobgarlikka tortishni rejalashtirmoqda. Boshqarma sog'liqni saqlash sohasidagi tartib va mas'uliyatsizlik bilan bog'liq bo'lgan jinoyatchilikka qarshi keskin kurashish maqsadi haqida bildirishnomani ommaga e'lon qilgan. Bildirishnomaga ko'ra, jamoat joylarida boshqalar xavfsizligini xatar ostiga qo'yib tupurayotgan va virusni qasddan tarqatayotgan odamlar jinoiy javobgarlikka jalb etilishi mumkin. Shuningdek, karantin yoki davolanishdan voz kechayotgan, virusni yuqtirgan yoki yuqtirganligi gumonlanayotgan shaxslar ham jazolanadi. Tibbiyot xodimlariga qasddan ziyon yetkazganlik, ularga hujum qilganlik, davlat va xususiy mulkka ataydan zarar yetkazganlik, tibbiyot xodimlarini omma oldida haqorat qilish yoki qo'rqitish uchun ham jiddiy jazo ko'zda tutilgan. Bundan tashqari, hukumat tibbiyot muassasalariga dafn gulchambarlarini olib kelish va sadaqa pullarini yoqish, bannerlarni osish, kasalxonalar kirish yo'lagini to'sish ham qat'iy man etgan. Bu harakatlarning barchasi jinoyat deb baholanadi va og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, virusni yuqtirgan insonlar soni 7711 nafarni tashkil etadi. 170 kishi halok bo'lgan. Zangiotada $4,500 pul tikib zotdor itlar urishtirilishini tashkil qilgan shaxs qo'lga olindi. 26 yanvar yakshanba kuni soat 11:55 atrofida Ichki ishlar vazirligi va Zangiota tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 29 yoshli fuqaro Nazarbek qo'rg'onida joylashgan qurilishi tamomlanmagan uyda it urishtirish uchun maxsus joy tashkil qilganligi aniqlangan. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi tergov departamenti ma'lum qildi. O'yinga 26 yoshli fuqaro 2000 AQSh dollari hamda uning o'zi $2450 va 500 ming so'm miqdoridagi pullarni tikib, o'zlariga tegishli bo'lgan pitbull zotdor itlar urishtirishini tashkil qilib, 49 yoshli fuqaroni hakamlik qilish uchun jalb qilgan. Tadbir davomida undan qo'l tarozisi va jami $4450 AQSh dollari va 500 ming so'm miqdoridagi pul ashyoviy dalil tariqasida protsessual tartibda rasmiylashtirib olingan. Mazkur holat yuzasidan Zangiota tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Unga nisbatan tegishli modda bilan ayb e'lon qilinib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan.